O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki 2018-yilning 6-noyabridan boshlab valyuta operatsiyalari bo'yicha buxgalteriya hisobi, statistik va boshqa hisobotlarni yuritish, shuningdek, bojxona va boshqa majburiy to'lovlari uchun xorijiy valyutalarning so'mga nisbatan quyidagi qiymatini belgiladi. Unga ko'ra, 1 AQSh dollari o'tgan haftadagi kursga nisbatan 13 so'm 10 tiyinga qimmatlashgan va 1 dollar 8249 so'm 97 tiyinga yetgan. 1 Rossiya rubli 52 tiyinga pasaydi va 1 rubl 124 so'm 67 tiyinga teng bo'lib turibdi. Eslatib o'tamiz, shu yilning fevralidan buyon pasayib kelgan dollar kursi sentyabr oyidan yana o'sa boshladi. Sentyabr oyi boshida kurs keskin qimmatlashgan. Kurs bir haftada 176 so'm 83 tiyinga o'sib, 1 dollar 8039 so'mga yetgan edi.